Qo'ylarni sotilgan variantlarida. Yettitasi nechi bo'ldi? Katta qo'ylar ketdi. Nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi qo'y? Qo'y nechi bo'ldi? 40 million so'm bo'ldi aynan. 40 million so'm bo'ldi. Aka, bu yoqqa gaz. Yettitasi. Bu qancha nechi bo'ldi? Narxini bilishmas ekanman. Qo'chqor. Qo'chqorlar nechi bilan bo'ldi? Qo'shna kerak qo'zga? Qo'chqorlar nechi bilan bo'ldi? 8 million. 8 million so'm bo'libdi uchalovi. Nechi bo'ldi bu? Nechi bo'ldi? Ya boyagi 200 vaqtda. Buzoq 7. 7,5. Buzoq nechi bo'ldi kichkina? 3,5. Unisi 7,5, keyingisi 3,5. Qo'chqorlar nechi bilan bo'ldi? To'liq. Solu nechi bo'ldi? 36 bo'ldi onasi. Ikkalasi 6,5 million so'm bo'libdi. Ikkita qo'y. Oling bo'l. Oling. Chekka oling bo'l. 3 million 100 ga. Optimdan. 3 million 100 ming so'mdan hammasi. 3 million 100 ming so'mdan bo'libdi. 38, ona bola 38 bo'libdi. 3 million 800 ming so'm. Ona bola. Xo'sh, 6,5. Xo'sh. Necha bo'ldi bu? 16 bo'ldi. Bu qaysi kanal ekan bu? 24 million so'm bo'libdi shu buqa. Bu necha bo'ldi? Bunisi ham 24 bo'libdi. Ana ham 24 bo'libdi. Ikkalasi.